Eng sovuqda haydash rekordi. Alaska Ice Road Truckers. Ice Road Truckerslar haftasiga 7000 dollardan 9000 dollargacha topadi. 2 haftada joyi kelganda 40 000 dollar topadi. AQShdagi eng xavfli kasblardan biri hisoblanadi. Ice Road Truckers haydovchilari -55 gradus va 65 gradusgacha sovuqda yo'lga chiqqan. Bu Amerika tarixida eng sovuq ish sharoiti sifatida qayd etilgan. Bu sharoitda trakerlar dvigatelni o'chirsa, butun tun davomida muzlab o'ladi. Qayta ishga tushmaydi. Shuning uchun ko'pchilik trakerlar dvigatelni 24 soat davomida umuman o'chirmaydi. Trakerlar asosan muzlagan ko'llar ustida o'tadi. Muz qalinligi 80 sm dan 110 sm gacha bo'ladi. Trakerlar rulni asta sekin aylantiradi. 25 km soat tezlikda yuradi. Chunki tez harakat qilsa, muz yorish xavfi oshadi. Yoqilg'i muzlab qolmaslik uchun unga maxsus kimyoviy qo'shimchalar qo'shiladi. Oddiy dizel -15 gradusda quyuqlashadi. Arktikadagi -50 gradus uchun esa maxsus Arctic blend ishlatiladi. Qor bo'ron vaqtida haydovchilar oldini yarim metrgacha ko'ra olmaydi. Faqat u paytda siz GPS ga tayanasiz va tajribangiz kerak bo'ladi. Eng katta xavf white out. Qor bo'ron paytida havo bilan yerni chegarasi yo'q qoladi. Kabina ichida -25 gradus bo'lib qoladigan holatlar bo'ladi. Kofe esa 10 daqiqa bormasdan muzlaydi. Agar sizga truck biznes va dispatch servis qiziq bo'lsa, profilimga obuna bo'lishni unutmang.